Barchalarga assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan Ardamidek Plexi Dolasa YouTube kanali. Biz bugungi videomizda World Cup Heroes kartalaridan biri James Rodriguez'ni full qilamiz do'stlar. Albatta video boshlanmasdan oldin kanalimizga obuna bo'ling. Videoga like bosib ketinglar. Telegram kanalimizga ham o'tishni unutmanglar, chunki u yerda biza yangi sezon pass ochish xizmatini yo'lga qo'ydik do'stlar. Albatta bizdan olishingiz mumkin, bemalol yozaverasizlar. 24/7 ishlaydi servisimiz. Xo'p do'stlar, ko'p gapirib o'tirmasdan videomizni boshladik. World Cup Heroes kartasi, ya'ni James Rodriguez'ning ajoyib tarzda full qilishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'sh, bu yerda tezlanishga berib ko'ramiz. Kontrol. Bu yerda pas bilan satara chiqmoqda. Nima qilamiz? Yo'q, ikkitalik berib ko'ramizmi? Yo'q. Mana ikkitalik, xo'sh, tezlanish bilan kontrolga berilmoqda. Ajoyib, bizada breakfast berilmoqda. Tezlanish 87 bo'ldi. Yana 3talikdan bo'lsamiz va bu yerda kontrol. Staminaga beramizmi yoki albatta staminaga bera olamiz. Va kontrollari full bo'lishga yaqin do'stlar. 96 bo'ldi. Endi esa yana 3talikdan kontrolga tushmoqda. Yana o'ziga 2talik bera olamiz. Kontrol bilan sataraga beramiz. Bu yerdan albatta ko'p bizga kontrol tushmoqda do'stlar. 3talik berib ko'ramiz. Yana kontrol tushmoqda. Stamina va satara. Yo'q, bizga 2talik bera olamiz. Chunki satara kerak emas. Biza 600 chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Pastdan 300, yuqoridan 300 chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Tezlik, zarba va pas. Yo'q, bu yerda 2talik bera olamiz, chunki ko'p ketib qolishi mumkin. Tez full bo'lib qoladi, shuning uchun albatta 2talik beryapman. 3talik bersam breakthrough bo'lib yana tez full bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun bemalol yaxshi statistikaga tushsa o'shanga bir qo'yyapman do'stlar. Yana 3talik, xo'sh, kontrol, tezlik va pas. Ajoyib do'stlar, James Rodriguez ajoyib tarzda kuchaymoqda. Men shu tepasidan 300 chiqishi sal qiyinroqmi deyman do'stlar. Bu yerga pas, tezlik va 2talik, 3talikdan berib boraveramiz, chunki 4talik bersa hozir tez full bo'lib qolishi mumkin. Bu yerda 2talik berishimiz ham mumkin edi, lekin 3talik beraveraylik, chunki tez full bo'lishi kerak. Yuqorisi 300 chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Va bizda zarba, pas va tezliklari ajoyib tarzda kuchaymoqda do'stlar. Ozgina qoldi full bo'lishga va bu yerda yana 3talik beramiz do'stlar. Menimcha shu satariga sal ko'p ketib qoldimi deyman do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Biza James Rodriguez full bo'lishga oz qolmoqda. Yana 2ta darajadan keyin full bo'ladi. Bizda shot 100 bo'ladimi? Yo'q. Pas bilan zarbasi 98 holatda turmoqda hozircha. Va bu yerdan satara 2talikdan bosdik. Tezlanish 96, tezlik 96 bo'ldi bizda. Va tezlik, tezlanishga beramiz do'stlar. Va bizda do'stlar o'sir holatda kuchaymoqda James Rodriguez. Shu 200 chiqarmagan dedim, yo'q do'stlar, chiqmadi. Hamaylar nima ham deymiz do'stlar. Bu dalasa unaqa ajoyib biz xohlagandek kuchaytira olmaymiz. Xo'sh, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda do'stlar. Albatta kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Telegram kanalimizga ham o'tib qo'yinglar. Bu yerda yangi servislarni ochdik, bemalol murojaat qilishingiz mumkin do'stlar. Telegram kanalimiz silkasi video описаниесida yoki kommentariyasidan topishingiz mumkin do'stlar.
Обязательно kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lish siz uchun 1-2 sekundlik narsadir, lekin men uchun bu katta motivatsiya bo'ladi do'stlar. Albatta kanalga obuna bo'linglar. Xayr, sizlar bilan Flex bo'lsa bo'ldi.